Yo'lovchi tashish bilan shug'ullanuvchi haydovchilar boshqa haydovchilarga nisbatan o'ta ehtiyotkor bo'lishlari lozim. Sababi haydovchi nafaqat o'zining, balki transport vositasi salonida ketayotgan yo'lovchilarning salomatligi uchun ham mas'uldir. Viloyatlar hamda shaharlararo qatnovchi avtobuslar ko'pchilik yo'lovchilar uchun bir manzildan ikkinchi manzilga yetib olishga juda qulay. Shuning uchun ham chiptalar oldindan band etilib, avtobuslar yo'llarda doimiy ravishda to'la yo'lovchilar bilan harakatlanadi. Belgilangan tartibga ko'ra, shaharlararo, viloyatlararo va xalqaro yo'nalishlarda ishlash uchun faqat bagaj bo'limlari mavjud bo'lgan avtobuslargina qo'yiladi. Haydovchining ish vaqti davomiyligi 9 soatdan ortiq yoki yo'nalish masofasi 400 km va undan ko'p bo'lganda, yo'lovchilar tashlayotgan avtobusda haydovchining dam olishi uchun joy jihozlangan bo'lishi va qatnovga 2 nafar haydovchi chiqarilishi kerak. Xo'sh, amalda ushbu tartibga qanchalik rioya etilyapti? Demek bitta haydovchi charchaganda, ikkinchisi boshqaruvga o'tiradi-da harakat davom etadi, to'g'rimi? Ikkinchisi dam olish kerak. Ikkinchi haydovchi dam olishining joyi bor. Dam olish bor. Takpolojna. Charchagan vaqtingizda albatta dam oling, ikkinchi haydovchi boshqaruvga o'tirsin-da. İkinci haydovchi uchun dam oladigan joylar ham bo'lish kerak. Bu o'tirib ketadigan joyki. Avtobusni mana bagaj ortiladigan qismini yon tomonida spalnisi bo'ladi. İkinci haydovchi uchun dam oladigan joy bo'ladi, bormi sizlarda? Bizda lekin yo'q. Yo'q, hozir bizda yo'q. Boshqa mashinalarda bor. Bu eski vypiskada. Qayerda dam oladilar unda? Sudjebniy joylarimiz bor. Sudjebniy joylar? Demak, ichkarida dam olish joyi yo'q ekanda. Ikkita joyi bor-da. Sudjebniy. O'tirib ketadigan joylar. To'g'rimi? Ha, yonboshlab ketasan, uxlab. Dam olishga noqulaydi bari. Endi noqulay, yana nima qilasan? Birinchi, ikkinchi haydovchilarning hujjatlari tekshirildi, tibbiy ko'riklari tekshirildi, yo'l varaqalari tekshirildi. Hujjatlar joy-joyida. Ularga oq yo'l tilab qolamiz. Shaharlararo yo'nalishlarda avtotransport vositasidagi yo'lovchilarning soni o'rindiqlar sonidan oshmasligi kerak. Aka, sizchi? Joyingiz yo'qmi sizni? O'tirishga joy bormi sizga? O'tirib oling unda. Hozir bu yerga o'tiraman deb konduktor aytdi, men o'tiraman dedi. Konduktoringiz ham ikkita ekan. Sherigingiz ham bu yerga o'tirsalar, bitta joyga uch kishi o'tiradimi shunda? Yo, odamlar soni hisoblaymiz. Odamlaringiz ortiqcha chiqadi hozir. Tekshiruvchi chiqdi. To'g'rimi? O'zingiz bilasiz nechtaligini, faqatgina bilmaganga olyapsiz. Zafar patrda tushib qolaman. Hozirgacha yuring xohlasangiz. O'rganib qolganman, tikka turib ketaveraman dedingizda, kamerani yoqqandan keyin mana bu yerda tushib qolaman deyapsiz. O'sha yergacha tikka turib ketamanda. Biz sizning xavfsizligingizni o'ylaymiz. Sizni charchab qo'ymang, tikka turib ketmang. Haydovchi qoidani buzmasinlar. Har bitta o'rindiqqa bittadan yo'lovchi o'tirsin deb qayg'uryapmiz. Hozir yo'l patrul xizmat xodimi tomonidan sizga odam tashish qoidasini buzganligingiz uchun, ya'ni o'rindiqlar sonidan ko'p yo'lovchi olganligingiz uchun ma'mur bo'yicha rasmiylashtirilyapti. Ma'mur javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 128-moddasi tartibida. Yo'lovchilarni shaharlararo, viloyatlararo va xalqaro tashuvchi avtobuslar servis ustaxonasi plombasi bo'lgan nazorat priborlari, ya'ni taxograf bilan jihozlangan bo'lishi lozim. Taxograf nima uchun kerak? Taxograf tezlikni ko'rsatish uchun. Necha yurganingizdan po soat bilan necha soat haydaganingiz hammasini yozadi u taxograf. Siz avtobusingizda bormi yo'qmi? Yo'q, unaqa narsa yo'q. Umuman bironta avtobusda ham yo'q. Hozir ana shu yutonga kelganda birontasi ham yo'q ana shu narsa. Nimaga yo'q? Sabab? Yo'q, bilmayman, qo'yilmaganda yo'q. Сколько часов водитель проехал, сколько часов автобус проехал, с какой километраж ты ехал, это все он должен фиксировать. Но у нас этого сейчас нет. Birinchi haydovchi charchaganda, ikkinchisi boshqaruvga o'tirish kerak. Mana haydovchi yaqin o'tirganlar e'tibor bering, aka siz, opa sizlar, agar haydovchi charchaydigan bo'lsa, ko'z to'liqadigan bo'lsa, boshqaruvda ketavermasin. Siz ayting, ukajon yoki aka haydovchi, ikkinchi haydovchi o'tirsin boshqaruvga. Uyqu, charchoq shunaqa narsa, istagan vaqtida ko'z shuni yopiladi, yumiladi, odam uyquga ketib qoladi. Kuzatuvlar natijasiga ko'ra viloyatlararo qatnovchi ayrim avtobus haydovchilari belgilangan me'yordan ko'p, ya'ni o'rindiqlar sonidan ortiq yo'lovchilar bilan ketayotganligi, uzoq masofaga qatnovchi ayrim avtobuslarda ikkinchi haydovchining dam olishi uchun sharoitlar yetarli emasligi, ayrim haydovchilar taxografdan foydalanmasligi, hattoki ba'zi avtobuslarda taxograf umuman yo'qligi ma'lum bo'ldi. Belgilangan tartib va talablarga rioya etish orqali yo'lovchilarni xavfsiz tashishni amalga oshirish mumkin. Shunday ekan, yo'lovchi tashish faoliyatini yo'lga qo'ygan ayrim korxona mas'ullari hamda haydovchilardan mas'uliyatni yanada oshirgan holda har bir jihatga e'tiborli bo'lib, o'rnatilgan tartibga rioya etishlarini so'rab qolamiz.